assalomu alaykum samarqand juma akalar bu ishimiz samarqand viloyati juma tumanida qilib bitkazilgan ishimiz akalar bu ishimizni boshidan aytib o'taman besh yuz o'n uch kvadrat chiqqan nol o'ttiz uch toshkent tzamiz narxi bir yuz o'ttiz ming so'mdan qilib berganmiz akalar 510 yuz kvadrat chiqqan joyga qayerlar kirishini hozir chiroyli qilib turib videoroligini qilib beraman savollaring bo'lsa kommentariyada yozib qoldirsalarng keyingi videorolikda javob berishga harakat qilaman akalar laykni bosgan bo'lsala videoroligimizni boshlaylik. akalar o'stirma kazоmiz bor palasali qilib turib terib berganmiz 56 lik. mana bu yerda оkoshkamiz bor оkошк ham chiroyli qilib turib mana chiqarib berganmiz akalar pechenilarigacha qo'yib akala oddiy pasон lekin скромный stiklarini joy joyiga qo'yib e'tibor be turgan bo'lsa chiroyli qilib turib chiqarib berganmiz judayam bir hashamatli figura emas lekin judayam bir o'ziga figuramiz tushgan deb o'ylayman agar sizlar nima deb o'yladni kommentariyada yozib qoldirsanglar men ham bilib olaman akalar oq rang мокрый ishlatganmiz e'tibor turgan bo'lsangiz juda judayam bir chiroyli chiqqan pasonimizdan ya'ni bu yer oyvonimiz narigi tarafda ikkinchisi ham bor uni ham ko'rsatishga harakat qilaman dvoynoy do'ppicha va palasa to'g'risiga tushgan e'tibor beraturgan bo'lsanglar rumbiklar hech qanaqasiga a yani gradusini burib turib emas to'g'risiga ya'ni palasalarni to'g'ri to'g'ri qilib turib keltirib berganmiz akalar bu tarafda devorni tagi bor kichkina o'stirmachasi endi ikkinchi ayvon tarafga o'tamiz ikkinchi ayvonni ko'rib bo'lgandan keyin darvozaxona tashqarilar bor ularni ham to'liq qilib turib ko'rsataman akalar mana ko'rishinglar mumkin akalar har doimgidek e'tibor berish kerak deyman qarab turinglar mana stikni ko'rib turibsizlar yaqinlashtirib ko'rsatib beryapman juda judayam bir joy joyida hamma taraflari bir xil bo'lib turib keltirilgan mana bu yerdagi shaxmatimizni o'zini holati ham judayam bir chiroyli bo'lib turib kelgan meni fikrimcha agar sizlarga ham yoqqan bo'lsa albatta yozib qoldirishinglar mumkin akalar mana bu tarafda endi akalar mana darvozaxonamiz hamma tarafda hamma ayvonda bir xil pason qilingan akalar mana ko'rishiglar mumkin juda judayam bir chiroyli paon chiqqan ya'ni oddiy pan bo'lsa ham hamma joyi hech qanaqasiga kamchiligi yo'q ishimizdan bittasi akalar shuning uchun bitta videorolik qilishga qaror qilganman akalar albatta bosib layken bundan keyingi videoroliklarimizda ha chiroyli ishlar chiqarishga harakat qilaman akalar tashqari shapkalarimiz ya'ni o'stirma azlarimiz ko'rishinglar mumkin ko'pchilik akalar tom yopkiza turgan akalar uchun maslahatim mana shu oldidagi tarnoda suv oqardi ishadi ko'pchilik silip deyishadi nima deb aytsalarng ham mana -e shuni qo'ymay tursalang tunikafonni -e o'zini rangiga to'g'rilab turib chiroyli qilib turib qo'yib berishga harakat qilamiz akalar tunnikk fonga murojaat bo'lsa har doimgidek ekranlardagi raqamga telefon qilib o'zinglarni qiziqtirgan savollarga javob olishinglar mumkin agar chet davlatda yoki rossiyada boshqa davlatlarda de bo'lsalari bemalol ijtimoiy tarmoqlarimiz bor whatsapp imo instagram telegram tiktokgacha bor akalar bemalol bog'lanishinglar mumkin mana bu yerda shapkamiz ya'ni tashqari shapkamizni o'ziga chiroyli pasonni chiqarib qo'yganmiz mana ko'rishinglar mumkin hamma qirralari hamma burchaklari bir biriga judayam bir mos kelgan to'g'irlab chiqarib berilgan judayam bir скромный пason bo'lib chiqqan akalar akala sizlarga ham mana shu paonz yoqqan bo'lsa albatta layk bosishni unutmanglar sizlar bilan usta sherali bo'ldi murojaat uchun bemalol ekraninglardagi raqamlarga telefon qilaverasizlar akalar akalar agar voha vodiy taraf bo'lsa ham bemalol telefon qilaverasizlar sizlar bilan usta sherali bo'ldi akalar salomat bo'lasizlar